Oramizda kasalmas odam qoldimi yo manga shunaqa tuyulyaptimi, jigarlar? Mani ham boshim og'riyapti. Hozir komandadagi bolalardan ham so'raymiz. Qalaysan? Anovi. Boshing og'riyaptimi? Shamollash boshlanyapti уже. Uyingda kim kim kasal? Почти hamma. O'shaning uchun manga yo'qdi-da. O'shaning uchun aloq chiqib keting nima. Harommi? Virus qattim keldi. San kasalmisan, kasalmasmisan? Shamollaganmi? Shamollagan. Bu ham shamollagan ekan. Sen qachon shamollading? Man shamollagan shamollavording. Men senga havas qiluvdim-da. O'shanga. Rasmga tusha oldim man bilan. Olib qo'y. Men seni o'xshatdim oylarga. San ham kasalmisan? Man уже tuzalish anaqasidaman, stadiyasidaman. Uyingda nechta odam kasal yana? O'zi uyda bitta odam kasal bo'lsa, hammaga yuqadi-ku, aka. Har doim ham emas. Toifanglar bir ekan unda. Familiyanglar bir xilmi? Ha? O'shanga bo'lsa kerak. Solihov Fozil, Solihov Fotima, ayolimniki Solihova, maniki Solihov, farzand, uchtasi farzandim ham Solihov. Zafarlar oilasi bo'ladi. Oyingni ham otini Zafar qo'yamiz. Abdulloh, sen ham shamollaganmisan axir?